Sanitarda yurdim. Sanitarda yurganimdan keyin bitta odam orqadan bor ekan, birov "Ha" dedi, "Nima baqirasan?" dedi, o'zbek. "Baqirasan?" dedi. Ba'zi medanim bor, oyog'im ishlamay qoldi dedim. "Ishlamasa," dedi, "men o'layman, seni olaman" deb dedi. "Yot" dedi. Undaga indamay yotib qarasam, atrofimga ho'kiz so'yganday qon uyilib yotdi atrofim qonga. Qonimga botib qolman miyimdan. Yotdim, kun ham botib ketaverdi. Shu sanitar deganim keldi. "Qon buncha baqirasan?" dedi. Men aytdim, "Rano yurolmay qoldim men" dedim. Keldidan ko'rdi, "Oho" dedi. "Binting bormi?" dedi. "Bintam berar, buncha buncha rani bo'lsang baylaysan" deb. "Bu bint baylab bo'lmaydi, oyog'ingiz," dedi, "uzilib qolgan-ku" dedi, "oyoq. Orqama keng, orqama keng" dedi. O'tirdi, o'tirganiga quchoqlab ushlab oldim. Zo'r polvon yigit ekan, ko'tarib oldi. Mana oyog'im ko'tarib kelyapman, bu oyog'im bunday buytib sudralib kelyapti orqamdan. Oyog'im orqamdan sudralib kelyapti. Va, va, va deb boryapman, borib, borib qorong'i tushib qoldi. Bir yerda bir eski poxol bor ekan. Poxolga tikka turib tashlab yubordi. Baqirib qoldim, va, va, oyog'im buklanib, oyog'im bunday bo'ralib qoladi. Qart oyog'imni uzatib tashlab qo'ydim. Tashlab yubordan oyog'imni uzatib qo'ydi. Ana endi yotaver dedim. Odam keladi, olib ketadi sizlar dedi. Shundan so'ng nima keyin odam kelayotgandan keyin indamaygina yotdimda quloq soldim. Men aytdim, meni bu o'lsa ham chakkada o'lsin deb dedim. Shu yerga tashlab ketdi-da bu dedim. Alla meni dedim. O'zingiz shunday xayol qilgansiz. O'zim xayolimga. Quloq soldim. Quloq solsam menga o'xshab ming'irlagan odam dov chiqar. Ko'p ekan. Ko'p ekan. Bir mahal yer bir odam kelib qoldi. Ikki ot qo'shilgan orava keldi. Bu oravaga ikkita solib poxolga to'shab orqaga olib qochib o'zimizga qarata orava bilan olib ketaverdi. Bizlarga ham ochirat keldi, bizlarga ham bir kishi bilan ikkovimizni oravaga Bu Voronejda bo'lyaptimi, Ukrainadami? Anavda, bu anavda Ukraina, Minsk, Vitebsk dedim ben, Smolensk, Belarusiyada. Belarusda. Belarusiyani gapi bu. Endi qaysi ekanini точно billa aytolmayman. O'zi Minsk deb gurung qildik shu yerda, Smolensk, Vitebsk, Belarus, ikkinchi Belorussiya fronti deb gurung ham qildik shu yerda. Shundan olib gapiryapman-da. Komandirlar shunday Minsk, Smolensk, Vitebsk gapiravergan bo'ldi. Ana shundan keyin olib orva bilan olib kirib, bir yerga olib kirib, qishloqmikan, shaharmikan, joy bor ekan, joyga olib kirib kirgizib, yotqizib, nasibga solib, u yerda ham bir doktor turibdi. Doktor bir karra tekshiruvdan o'tkazib, operatsiya qildi. Operatsiya qilib, sonim, buni sonim bitib qolgan, chap bo'lib qolgan. Kesyapti. Baqiraman, enajon, enajon deb baqiraman. Undan baqirma deydi. U yerda ham o'zbek, doktorlardan o'zbegi bor ekan. Perevatchi. Bular aytyapti, jilobasin, oyog'ini kesib tashlaymiz deyapti dedi. Men og'risa nima qilay, oyog'im og'riyapti dedim. Og'risa ham jilama dedi. Tog'ara to'lib ketadi go'shtga, chappa qop-qora bo'lib qolgan go'sht sonim. Shunday qilib to'g'in bir sambat degan yer bor ekan. Kamida bir 50-60ta rani ota-enasini jo'qlab jab voy-voylab baqirib. Shunga bizni ham opar, bizlarni ham qo'shib yotqizib qo'ydi. Ko'rdi, ko'rsatgandan keyin qon nima bir nimani chinni nima boshqama qonimga 18 yanvar deb yozdi. 18 yanvar rani bo'lgan kunim dedi. Nima qonimga yozyapsan dedim. Qonimga 18 qilib yanvarga yozib qo'ydi. Ishlab sen borgan doktorlar shundan seni hisob kitob qilib ketaveradi dedi. 18 yanvarda rani bo'lding dedi. 44-yili dedi. Ana shunday nima bo'lgandan keyin o'ndan jo'natdi. Poyezdga solib jo'natdi. Poyezdga solib jo'natdi, jo'natgandan. Poyezdni ichida 3 kun, 3 sutka yuribmiz. Poyezd ham yuradi, nima ekan, poyezd ham. Doktor xotin urush, baqirib jilayman, bo'lmasa urishadi, nima baqirasan, baqirma. Men aytdim, oyog'im og'riyapti, oyog'im dedim, oyog'im ishlamaydi, oyoq o'tir, bu oyoq ishlamay o'zidan o'zi bu yoqqa, u yoqqa toblab ketyaptida. Men aytdim, o'lib qolaman deyman, o'lmaysan deydi. So'ng shuni bilan poyezdda yurdim 3 sutkada, uni orasi uzoq, Moskva bilan Belarusiyani. Ana shunda Moskvaga olib keldi. Moskvaga keldi, Moskvaga keldi deb qoldi. Tushirish kerak, tushirish kerak buni deb so'ng olib kelgandan keyin poyezddan tushirdi. O'rga budka mashinalar bo'ladi, usti yopiq, usti yopiq, ichi ochiq budka mashinalar bo'ladi. Shunday mashinaga solibdi, mashina bilan olib ketib, kechasi bir yerga kelib tushirdi Moskvani ichiga. Men Moskva, Moskva deyishyapti. Olib boribdan bir xonaga borib yotqizib qo'yibdan, birin birin olib ketib, bir uyga, tomchaga kirgizib chiqaryapti. Men aytdim, buni o'ldirib chiqaryapman, bu yoqda yotqizib chiqaryapman deyman. Yo'q, bir mahal menga ham ochrat keldi, o'ngga hammom qilayotgan ekan, yuvintirib. Cho'miltirib, больница bor ekan, госпиталь 2658 degan госпиталь bor ekan. Город Нововинский, Moskvada. Shunda, ana shunda shunga so'ng bizni больница siga qabul qildi. Qabul qilgandan keyin bu тяжёлый, тяжёлый deydi, ранен ekan, og'ir ранен deydi. Hammasi shu yerdagilar aytar, bu uyga ketadi deydi, yengil ранен larni qaytarib jo'natyapti yana. Urushga. Urushga yana ketyapti. Men aytdim, bu dedi, uyga, sen uyga ketasan, yaxshi bo'ladi deydi. Shu aytib 9 kishi, 10 kishi yotamiz, 10dan 9i o'ris, o'zbek bitta men. Ko'zim jiltillab qana qarab yotaman, bir nima demayman. U ruschani bilmayman, ular ruscha gapirsa tushunmayman. Ular bo'lsa menga qarab kulishib kulishib qo'yadi. Men ularga nima qilmayman. Tilini tushunmaysiz. Tushunmayman, aytolmayman, ruschalab gapirolmayman. So'ng bir karavotga yotqizib qo'ydi. Karavotda shu yotganimdan 10 oy, yanvardan o'kta 27, 20, 25-oktyabrlargacha shu karavotda yotdim. 44-yilgacha. Ha, oyoq gipslab tashlagan qornimgacha. Ovqatimni o'zlari mana yerimga qo'yib ichiradi. Bet qo'limni yuvib qo'yadi. Yoziltirishlar o'zlariniki, siyish ham, yozilish ham o'zlari qaraydi. Beshga bo'laganday yotdim. Yotdim, чёрный глаза, qora ko'zim deb meni yaxshi ko'radi. Qizlar. Yusuf, Yusuf, qora ko'z, qora sochim deb shundan haliyam doktorlar yashasin, yaxshi ekan. Har anovda oyog'imni operatsiyaga kirgizadi. Doktor ko'p ekan, o'ris qizlar. Bariga ishtonimni kechib tashlagan, 18, 17ga kirgan odam ishtonim yo'q, ishtonsiz o'rtada operatsiyaga o'rta olib turib operatsiya qiladi, ishton yo'q. Shunda yotaman. Nima qilib yotib yig'layveraman, yig'lama, yig'lama deb vaqlaylarim silab, nanalar, сестра lar, nana degani bizga qarayotgan momalar. Сестра deganlari mana bu shaklari. Nana, утка, sutni, утка desa siyaman degani, sutni degani bunday katta yozilishlarga chaqirib yotamiz-da. Ana shu yerda, shu gospitalda yotib, 10 oy yotdim. Shu 10 oyda ichida shu o'rislar menga, bir o'ris doktorimiz aytdi, Yusuf dedi, enangga xat yozdingmi dedi, kiming bor dedi, enam bor dedim. Enam bor dedim, enang dedi. Xat yozalama dedi. Yozalatani bor, singlim bor dedim. Bor degandan keyin men dedi qog'oz xolam olib beraman dedi. Shunga yoz dedi, o'zim dedi adresingni bersang jiberaman enangga qog'oz boradi dedi. Ana so'g'in u bechora menga qog'oz olib kelib yozdirib jibergan ekan, enamga shu qog'oz kelgan. Men yana tiriman, rana bo'ldim, Moskvada yotibman deb yozdim. Shular meni aka ota enamdan yaxshi qarashdi-da. Gospitalda shu moqlayimni silaydi, yig'laydi. Yig'lasam yig'laydi shular ham qo'shilib. Shunday yoshgina go'daklar, qora ko'zlar urushga kelgan deb. Ana shu aytib kaltasi shu og'ir 10 oy yotib, 10 oy ichida rasmga tushiradi o'zlari, sizlarga chiqadi bunday qilasan. Rasmga tushirib uyingga jo'natib enangga deydi, shuni bilan enamlarga rasmga tushirib jo'natib, enamlarni shuni bilan o'tirib o'tirdim, so'g'in bir kundan bir kuni Yusuf dedi, rani yaxshi bo'ldi dedi, komissiyaga yuboramiz endi, komissiya bo'ladi dedi, ketasan dedi. Ana endi xuddi men enamni erka bolasiday irg'inli non deb qora non beratan bo'ldi. Qora nonni nimaga nima qilasan? Yemayman men oq non deb oq non olib yedim. Oq non berdi. Sen zorqon bo'lsang kasal yeysan-da demadi. Shunday mehribon, shunday mehribon. Shu meni mana qarab meni yaxshi qilgan, kasalimni tuzatgan, oyog'imni ulagan katta rahmat shularga. Otasiga rahmat, enasiga rahmat. Doim shular ham o'ynab sog' salomat bo'lgan bo'lsin, eson omon. Rahmat bu. Endi yana bir navbatdagi savolimiz, urushdan mana shu oyog'ingiz jarohatlanib qishloqqa birinchi kun kelgan kuningiz kimlarni ko'rgansiz? Birinchi kelgan kun Qozon vokzalidan, Moskvadan Qozon vokzali bor ekan. Shu Qozon vokzaliga bir o'ris xotinda bu yerda olib borib buni poyezdga yotqizib, O'zbekistonga jo'natdi. Nima poyezd bor, Moskva nima poyezdiga keldi. Ana shunga so'ng meni jo'natdi. Shu birinchi Qozon vokzalidan. Ana shunda birinchi keldim, shuni men Toshkentga keldim. Toshkentga keldim, Toshkentda kitob poyezdiga. Toshkentga. Kitob poyezdida kelib Qorshiga tushdim. Qorshiga tushganimdan keyin poyezd yetkazishga ulardi. Ko'plab mashinalar yo'ldan yurgan mashin, o'zimizda bir yo'llar yo'q edi, mana poyezd yo'lda mashin yo'llar yo'q. Ana shular yo'q edi. Qorshiga kelib bir kecha yotdim shu yerda. Yotuvdim. Bir odam yo'lig'ib qoldi. Sen qayerdan, sen falon yerdan, piston yerdan deb, ha dedi, yerda dedi, enangga tovushtiraman seni deb. Ular meni oldimda poyezd vokzalda yotdi. Kutib o'tirgan. Qarshida. Yotgandan keyin ertasiga ular poyezdga mindim, men ham poyezdga mindim. Poyezdga minib Gazarma 21 bor-ku, Sherali. Bunga tushdik, boboma yigitlar o'zim bilmayman. Oyoqda qo'ltig'imda tayoq. Tayoq bilan kelganman. Ana shuni bilan kelib tushdim, men dedi, qishloqqa xabar qilaman dedi, sen o'tir gazarmada dedi. Men gazarmada o'tirib qoldim. Bobo Chuqurpakar bilan mana kelayotganda Xudo rahmat bo'lib ketdi, ikkovi ham Islom bobo bilan Xolbek bobo tezda kelib yurgan ekan. Tezda kelib yurganda Yusuf Safarov Yusuf degan urushdan o'lmay qochib kelyapti. Haydab gazarmada qo'yib kelyapman. Olib kelinglar debdi. Bu ikkovi eshakni minib borib, meni mindirib keldi mana qishloq orqasida darvishxona qiladigan yer bor. Ana shu yerga soyaga eshaklar olib tushirdi. Birinchi bo'lib Rahmat Bosimni otasi Mo'llabo Abdukarim bobo bor. Oq hangisi bor edi. Shu hangga minib birinchi bo'lib bordi oldima. Bir maydonda qarang, shu yer bozorjayday bo'lib odamga to'lib ketdi. Birinchi shu Mo'lla boboni ko'rdim. Qishloqda chovib oyoq bilan yurgan bachcha ham qolmadi. Suhbat tirilib ketdi deganda.